Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari. Negaki bir kuni ikkinchi qiyofasida eski plashda dehqon bozorda po'choq yig'ib yurganini ko'rganman. Po'choqni nima qiladi? Hovlisida sigir bo'lganiga bundan ortiq dalil kerakmas. U pul tilini olarmidi? Ahmoqona savol. Aksincha, pul sovurarmidi? Qaysi ma'noda? Og'ziga shokolad soldi Darya Fyodorova. Duch kelgan odamga bir siqim qizil o'ntalikni berishi mumkinmidi? Yo'q, u siz o'ylagan xildagi telba emasdi. Maqolam uchun dalil to'playotganimda qiziq voqeani eshitdim. Bir talabaga qizil 10 so'mliklardan bir siqim berib, odam ko'zli sigirni so'yishni iltimos qilgan ekan. Talaba qasobchilikdan xabari bo'lgan yigit edi. Sigirni so'yib bergan, keyin u o'lgan. To'lqinlanib ketdi Darya Fyodorova. Sigirni aytyapsizmi? Sigirni emas, Musoni. U teatrdan olgan maoshini bir safar talabalarga tarqatib yuborgan. Nega unday qildingiz deb so'raganimda, o'limim yaqin. Endi menga pulni keragi yo'q deb javob bergan. Biroq xotinining sa'y-harakatlari bilan u miyasidagi o'lim xayoldan vaqtincha qutuldi. Bitta maoshini ko'chaga sochdim deb ming'illagan esimda. İkinci marta o'lim xayoliga asir bo'lgach, bor shudini talabaga bergan bo'lsa, bergandir. U haqda kimlar guvohlik beryapti o'zi? Men tanimanmi? Yo'q. Tasodifni qarangki, bir vaqtlar Muso Ro'zimov sigirni so'ydirgan talaba qasobni topdim. Daryo Fyodorovnaga konyak ta'sir qilgan edi. Ko'pincha qariyalar itsa, tun qiyofaga kirib uyqu bosadi. Mezbon ham qovoq tumshug'ini osiltirib ko'zlari qizardi. Mutlaqo safsata dedi u. Kim bo'lsangiz ham bekorni aytibsiz. Siz meni topdingiz, bu hayotingizdagi eng katta tasodif. Talaba qassob tasodifan duch kelmagan. U sizga uchrashib hayotini so'zlab bergan. Shunday ekan endi keting. Siz bilan boshqa gaplashadigan gapim yo'q. Rahmat. Maqolam chiqsa sizga gazetani bir nusxasini yuboraman. Maqola hech qachon chiqmaydi. Siz boshqa narsani dardida yuribsiz, keting. Konyak uchun rahmat. Eshigim qayerdaligi yodingizda deb umid qilaman. Darya Fyodorovna bilan xayrlashdim. Aslida vidolashgan ekanman, chunki u o'sha hafta yurak xurujidan vafot etibdi. Ishga boradigan vaqtim bo'lgan edi. Tahririyatda istashgan vaqtda so'rab qolishadi. Nazaraga qosh qorayguncha qo'ng'iroq qilmadi. Sababi sabr emas ekan. O'z hisobingizdan ta'til oling, puldan o'ylanmang dedi u. Sirni tagiga tezroq yetmasangiz, orqamdan qizil arava quvib kelyapti. Sirni bilmasimdan oldin yetib kelsa, hatto ish qilib qo'yaman. Qizil arava nima ekan? JKB Jinoyat qidiruv bo'limi. Hozircha yangani ishi bo'yicha shug'ullanyapti deng. Ish yopildi demadim-ku. Iloji boricha bugun kechqurun Murod bilan uchrashing. Uning telefon raqami, uy manzilini berdimmi? Yo'q. SMS qilib tashlang. Agar qizlarimdan biri aybdor bo'lib chiqsa, militsiya qamoqqa olmasdan biror chora o'ylab topishim kerak, tushunyapsizmi? Vaqt tig'iz. Militsiya sizni kutayotgan bo'lsa, men ham radarga tushibman-da. Sizni ilmagan bo'lsa kerak. Mabodo biror nima so'rasa, nazar akani tadbirkorligi haqida maqola yozyapman deng. Shundan boshqa bahona yo'q. Xudoyor amakingizga ham telefon qilib qo'ying. Muxtorga o'zim tushuntiraman. Melisa bugun keldimi? Ha, Zumrat yana nishonga olindi. Tez orada unga o'q uzilmasa deb qo'rqyapman. Tergovchi olchali mahallasidagi dugonasiniga borib, uyining deraza panjaralarini tekshiribdi. Panjara o'rnatilganmikan? Yo'q ekan. Qizlar o'tirgan uy derazasi ko'chaga qaramagan yonboshda. Odam derazadan hovliga tushib, ko'cha eshigiga chiqsa bo'ladi. Taxminim to'g'ri yo'naltirilibdi. Dugonasini qistovga olishmabdimi? Zumrat bilan digonasini tuprog'i bitta tog'rida qorilgan. O'g'il bola ham bunaqa qattiq do'st bo'lishni epla olmasdi. Agar tarsaki tushursam ham ikkovi miq etmagan, ko'zdan bir tomchi yosh oqizmagan bo'lardi. Oilangizga vaziyatni yotig'i bilan tushuntirdingizmi?
Tushuntirdim, tushuntirdim. Faqat sizni yollaganimni yashirdim. Agar Zarinani o'limida qo'llaring bo'lsa, vaqt borda menga aytinglar. Qamoqni oldini olay. To'satdan kelib kishini urib ketsa, ish bachava dedim. Zumrad aybi yo'qligini aytib turaverdi. Muslima yig'ladi. Arofat yana janjal ko'tardi. Hozir ham qarg'ayapti. O'ynashini o'limiga qizlarimni aralashtirma deb qon bosimi oshib devanda yotibdi. Nima qilmoqchisiz? Murodga tezroq uchrashing. Natijasini menga ayting. Shunga qarab bir tadbir qilmoqchiman. Ertagami? Ertaga ertalab. O'zingizni hammasini biladigan, ancha vaqtdan beri kuzatib yurgan usta sifarang qilib ko'rsating. Nima bo'lsa gapirsin. Qizlarimdan biri oxir daqiqalarigacha sir saqlamoqchiga o'xshaydi. Joniga baribir aro kirishimga ishonadi. G'isht qolibdan ko'tsa qo'limdan hech ish kelmasligini tushunmayapti. Murodga ayting, bekordan bekorga bu hayotdan yo'q bo'lib ketishi hech gap emas. Murod hozir gapirmasa kech bo'ladi. Qizlarimdan biri emas, o'ziga kech bo'ladi. Nega qizlarimdan biri deyapsiz? Murod Muslima bilan gaplashib yuradi-ku. Demak, faqat Muslima. Zumrad ham u bilan gaplashganidan gumonim bor. Singlimni tinch qo'y deb ikkisi boshda urushgan. Bir yigit bilan tez-tez adabada aytishini bilardim. Keyin esa Zarinani o'ldirish xayoliga kelgan bo'lsa, Muroddan foydalangandir ehtimol. Qanaqa ota deb har xil xayolga bormang. Shoshyapman. Cho'kayotgan odam cho'pga yopishganda andisha qilmaydi. Murodni kuzatganman. Orqasidan surishtirganman. U har gapga ishonuvchan yigit. Teatrni oshiq haydovchisi bilan gaplashmay turib ham jinoyatchi kimligi aniq bo'ldi hisob. Ertaga Osiyo ko'chasidagi teatr ostonasini ikkinchi marta bosib o'taman. Muxtor aka, mosu ish voqeasi aslida bir jinoiy ishning chorak asr ilgari boshlangan kichik debochasi degandi. Mazkur fikr ham o'z umrini yashab bitirdi. Negaki tatirovkali kimsa afsonasi faqat bir jihatdan Nazar aka xonadonidagi kimgadir Zarinani o'tmishidan ogohlantirish uchun kerak bo'lgan. U debocha emas. Chuqurroq o'yladim. Zarinani ogohlantirishning nima keragi bor edi? Yo'q, afsonadan Zarinani qo'rqitish uchun foydalanishgan. Uy bekasi va qo'rqituvchilar orasidagi olishuvda Zarina pichoq ko'targan. Kechasi kelganlarning maqsadi Zarinani o'ldirish bo'lganida afsona syujeti ta'sirlangan suratni chizib nima zaril edi. Tilimda bir so'z aylandi. Qo'rqitish, qo'rqitish. Nazar akani umridagi eng og'ir damlar boshlangan edi. Hayal o'tmay yana qo'ng'iroq qildi. Murod bilan bugunoq gaplashing baraka topkur bo'lmasa uxlay olmayman. Shoshilmaylik Nazar aka. Hozir militsiyadan kelib, ikkinchi marta savol so'roqqa tutib ketishdim. Militsiya Murodni ham shubha ostiga olgan bo'lsa-chi? Nima qilib shubhaga olgan bo'lsa? Uyga borsam, shartta meni ham ushlashadi. Shubha gumondagi odamlarni kuzatishadi axir. Tavakkal qila olasizmi? Shu kunlar ichida aka-uka bo'lib qoldik-ku. Yaxshiliklaringizni quruq qo'ymayman. Nima ham derdim. Hozircha kim jinoyatchi ekani menga qorong'u. Demak, jinoyatchi kimligini davlatdan yashirgan hisoblanmayman. Jinoiy javobgarlikka ham tortilmayman. Siz aslo o'ylamang, uka. Jig'i bironi chiqdi Nazar akani. Nima bo'lsa men javob beraman, men. Sizdan shunchaki iltimos qilyapman. So'rab ko'ringchi deb. Qizimni taqdiri ustida gap ketayotgan bo'lsa ham, Murodnikiga men bora olmayman. Bormayman ham. Murodni uyini axtarib topganimda 3-chi qavat derazasida chiroq yondi. Hayolimda qayoqdan ham ishkalga aralashdim. Muxtor Soliyev to'g'ri aytgan ekan degan xayol aylanib yurardi. Hozir hammasini so'rayman-u, Nazar akadan umuman isqvorlik balosidan qutulaman deb o'yladim. Qayerda o'qigan edim? Loyga yiqilib tusang, o'zingni shifobaxsh balchiq ekan deb o'zingni xursand qil. Salkam qamoq tahdid solayotgan sarguzashtim biror hikoyamga sujet bo'lishini o'ylayman-da. O'zimga o'zim boshqa nima bahona topaman? Gudok ketdi. Alo. Yigit kishining mayin ovozi eshitildi.
ibratli hikoyalar, hayotiy voqealar va kundalik hayotimizda uchraydigan voqealar to'plami. Faqat bizning kanalda ibratli hikoya kanali. Ibratli hikoya kanali. Tashrif buyuring va kanalimizga obuna bo'ling.